Dada, Labay. Qayerga ketyapsiz? Komandirovkaga. Qachon kelasiz? Bir oylarda kelib qolaman. O'g'lim, sen ham kap katta bola bo'lib qolding. Men yo'qligimda oilani erkagi sensan. U qanaqa bo'ladi? Yaxshilab eshit. Iloj bo'lsa yozib olgin. Qara, bir oyda yeb ichish uchun ikki marta katta ro'zg'or qilasan. 4 kilogramm go'sht, 5 kilo un, 3 litr yog', 2 kilo shakar, 2 kilo sariyog', "Щедрый" somsadan olgin. 10 kilo kartoshka, 6 kilo piyoz, 3 kilo qizil, 3 kilo sariq sabzi, 4 kilo pomidor, 4 kilo bodring, 6 ta taglik. Taglik? Nimaga? Opang bilan jiyanlaring kelishadi, jiyanlaringga. A opang qaytib ketayotganda taksiga o'tkazib yuborgin. 27 ming. 2 kilo makaron, 2 решётка tuxum, 2 kilo mosh, 1 kilo сыр. A 2 kilo kolbasa ham esdan chiqmasin. Sut, qatiq, nonni kunora свежий olib kelgin. Sovun, порошок, shampun, чистол, bularni hammasini qanaqasini olasan, nechta olasan, oyingdan so'raysan. Lekin xarajatlarni hammasini yaqin do'kondan qilasan. 5-da oylik tushadi. Свет, gaz, issiq suv, sovuq suv hammasini vaqtida to'lab. Oying ishlaydi, lekin oyligini so'ramaysan. Aksincha, har kuni yo'l kirasi bilan tushligiga pul berib turasan. 134 mingdan. 21-da Murod tog'ing to'y qiladi. To'y yana berasan 200 dollar. O'zingning telefoning, oyingning telefoni va Wi-Fi'ga pul to'lash esingdan chiqmasin. Oyingning ikkita gapi bor, 150 dollar. Meni uchta gapim bor, 300 dollar. Ha, har 3 kunda mashinani zavod qilib tur. Lekin haydama. Bu oyda bir marta yangi kiyimlar olinadi. Oyingga, opalaringga va jiyanlaringga. E, manchi? Yo, sen o'zingga olmaysan. Chunki bu oyda sen mensan. Men o'zimga olmayman. Dada, ketmay qo'ya qoling. Nimaga? Qo'rqib ketyapman. Qo'rqma. Bu ish har bir erkakning boshida bor. Sen yaxshisi tayyor tur. Mustaqil bo'lishga va otasiz qolishga.